Assalomu alaykum do'stlar, sizlar Bejozov YouTube kanalida bo'lyapsizlar. Bugungi videomizda biz yana o'sha Akinator o'yinini o'ynab ko'ramiz. Endi biz o'zbek Minecrafterlar, ya'ni birinchi o'rinda Artefakt, ikkinchisida yana kimni qo'ysak bo'ladi? Ну, bilmayman, конечно же, Reker va uchinchi o'rinda o'ylab ko'rish kerak ekan. Hazillashyapman. Uchinchi o'rinda esa bu kim deb o'ylaysizlar? Конечно же, Faykom Saykomi. Короче, montajda o'zim qo'yaman. Shunaqa qilib, bunday ko'rsatib qo'yaman. Birinchi o'rinda Artefakt. No. Yes. No. No. Yo'q, u Minecrafter. Bilmadim, telefoni bormikan? Hozir Artefaktga telefon qilay. Конечно, yo'q. Faqat net bosar ekanmizda. Jonga ham tegdi. Qachondan? Конечно, endi ishlayapti. Kallangga. Million подписчики bor. Artefakt, короче, ko'p ekan. Ваш персонаж стал конечно, Майнкрафт. No. Endi yoz yarim soat. O! Topibdilar. Да. Ваш персонаж красного цвета. Да, bu artefaktmi? Wow, хорошо. Endi hozir tez o'tib ketish, plavniy o'tib ketish. Mana do'stlar, plavniy o'tish qildik. Endi esa, конечно, Reker. Конечно, ambalabula. Конечно, ambalabula. No. Men uncha Rekerni yaxshi bilmayman. Noto'g'ri qilsam kommentariyada tin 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 qilib. Personaj bo'limi. To'xtanglar, hozir Google'ga ko'rib kelaychi. Do'stlar, men ko'rib kelgunimgacha bug bo'lib qoldi. Mayli, Rekerda 500 mingtadan ko'p anisi yo'q ekan. Уже tashlab yuborganlar, bilamizda. Endi u yog'iga o'zi yes no, yes no. Yes. Yes. No. Yes. No. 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 Yes. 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 Reker. Yes. И фамилия вашего персонажа начинается с одной. Рекер. Рекер, конечно. Майнкрафт компьютерный o'yin emasmi? Yeysin. Bilmadim. Yani sen. Ваш персонаж. Yes. No. 8, 0. Yes. Yes. No. Ходил в школу. Yes! Va bu reker. Дед. Sigma aura. Redki narsalar qilamizdi. Mana do'stlar, уже qilib oldik. Ismlari Kayzo ekan-ku. Obunachilar nimaga aytmaysizlar Kayzo deb? Fayzo deb, Fayko deb yotibman Free Fire'chilar aytib. Ну вот, частично. Hamma привет deyishni biladi, пока deyishni biladi, уже biladi. Hello deyishni biladi. Endi hali harakat qilibdilar. Bo'lishdi. No. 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 Yes. Yes. No. Yes. Hozir yoshini so'rasam. Yes. Я не знаю. Кайзо. Конечно, Амбалапу. Let's play по хоррору. Хоррор. Да, Майнкрафтом связан. Дети bo'lmasa qanaqa qilib? Нет. Va bu Fezot? Qanday? Topding, qanday topding? Ha, montajda olib tashladim. Короче, video tugadi, hammaga xayr.